ana kızmı? Katta kız bul. Men Munira. Men Zirola. Men ismim Matilora. Iroda. Men ismim Mo'g'iloy. Yoshim 17 da. Orzuyim o'qishga kirish. Qizim turmushga chiqasin. Hali voyaga yetmadim-ku oyijon. Kuyovnikida yetasan. Men o'qishim kerak, oyi. Kuyovni o'zi o'qitarmish. Oila qurishga hali tayyor emasman. Nega tushunmaysan? Kuyov yaxshi joydan. Tegmasang keyin bunaqasi chiqmaydi. Hozir tegmasang keyin qari qiz bo'lib qolasan. Orzularim ko'p. Kelinni o'zimiz o'qitamiz. Turmushga chiqish bu baxt, qizim. Ayol kishi er bilan, er bo'lmasa yer bilan. Dunyoni ko'rsam armonim yo'g'ida. Shu bola baxtli qiladi seni. Kelinlik muborak, qizim. Baxtli bo'l, qizim. Paypog'im qani? Kim qo'yibdi? Baribir uyda o'tiradi. Yoshlikda tug'ib oling. Qoshingni terma. Agar kishini joyi oshxonada. Upa surmaysan. Erni boshidan suv o'g'irib ichish kerak. Sochingni kesmagan demaganmidi? Kelin, bolaga qarang. Erkak kishi oshqozoni bilan yaxshi ko'radi. Seni hech qachon yaxshi ko'rmaganman. Kishini joni qirqda bir. Siz aytgan baxt shumidi, oyi? Chida, qizim, chida. Bo'lgan kuningda nima olib boray? Va'da qilingan vaqtni.